Rivoyatni boshladim. Nos chekishni tashladim. Bahorda ochilar o't, qo'shiqni o'tkazgan tut. 8-mart edi, onajonlar bayrami. Bu bayramda men ahmoq onamni o'ylamanman, chechamni o'ylamanman, ochamni o'ylamanman, enamni o'ylamanman, apchamni o'ylamanman. Munday o'ylab qarasam, hech kimni o'ylamanman. Kompot bo'lib man ahmoq bir qizni o'ylab faqat. Qizni labi bo'tekis, figurasi notekis. Nima deydi bu ahmoq? Yeymizmi deydi kekis. Manga kekis kerakmas, manga kekis kerakmas, manga kekis kerakmas. Buni tushundik. Keyin nima bo'ldi? 8-mart edi, kech soat 10lar edi. Bolalar bilan toqqa chiqib dam olib kelaman dedi. Men o'ylabman bolalarni kichkina bolacha deb. Keyin bilsam, u bolalar ho'kizday bolalar ekan, здоровый bolalar ekan, богатый bolalar ekan. Onamga dardim aytdim, orqalarim qichirdi. Неудобно bo'lardi gapirayotgan paytim. Onam "Kiyiming yech", dedi, "Ko'ylaging kir bo'libdi, qalbingdagi bu dog'ing ko'ylagingga uribdi". Nima qilsam bo'ladi, bu dog' qanday ketadi? Onam aytdi: "Bavida yuvsang, dog'ing ketadi, kiyiming oq qiladi, qalbingni pok qiladi, allergiya chaqirmaydi, dadang ham baqirmaydi". Mana tushunib yetdim, 8-mart kuni onajonlar bayrami. Boshqasini bilmadim, faqat onalar bayrami.